Bugun mamlakatimizda qishloq xo'jaligiga qaratilayotgan e'tibor tufayli dalalarda paxta va g'alla hosillari mo'l. Fermerlar rejalarini ortig'i bilan bajarib kelmoqda. Xususan Qarshi tumanida istiqomat qiluvchi Orziqul Tog'ayev ham qariyb 20 yildan buyon fermerlik faoliyati bilan shug'ullanadi. Ayniqsa so'nggi yillarda sohada olib borilayotgan keng ko'lamli islohotlar hosillar xirmonining ortishiga zamin yaratyapti. Har bir g'o'zani o'z farzandidek parvarishlab, alohida mehr ko'rsatayotgan qahramonimiz har qanday ishga e'tibor bilan yondashib kerakli natijaga erishishning asosiy yo'llaridan biri deya hisoblaydi. Bugun mazkur fermer xo'jaligida 62 gektar yer maydoni mavjud bo'lib, shundan 34 gektariga paxtaning Buxoro 8 navi ekilgan. Vaqtida olib borilayotgan agrotexnik ishlar natijasida bugun g'o'zani hollari o'z me'yorida yetishtirilyapti. Paxta ham, g'alla ham mehrni sevadi. Shu dala aylanib yursangiz, sizdan qanday kuch olib 5-10 sentner shu fermerlik insonni muhabbati bilan 10-15 sentr paxta g'alla o'ziga qo'shib oladi deb o'ylaymanman. Tomchilatib sug'orish fermerlarimiz bor. Bu juda afzalliklari bilan suvda tejaydi, paxta bir xil o'sadi, namlik bilan to'liq ta'minlaydi. Joriy yil mazkur fermer xo'jaligida mavjud ekin maydonining 20 gektariga g'alla ekilib, gektaridan 60 sentnerdan hosil olindi. Belgilangan reja ortig'i bilan bajarilgan fermer xo'jaligi tomonidan tumanda istiqomat qiluvchi kam ta'minlangan oila vakillariga ham rizq-ro'z ramzi bo'lgan bug'doylar ulashildi. Paxta hozir yoppasiga gullashga kirgan, birinchi suvdan mana chiqqan dalamiz. Endi ishlovni berib, paxtani chanqatishimiz kerak, bir erkalab ketmasi kerak, g'ovlatib yubormasligimiz kerak. Shunga qarab ish tutishimiz kerak. Mehnatidan baxt topib, to'kin hayot kechirayotgan Orziqul Tog'ayev singari hamyurtlarimiz bugun kundan kunga ko'paymoqda. Bu esa yurtimizda inson qadrini ulug'lash g'oyasining xalqimiz hayotida aks etayotganligidan dalolatdir.